Men sınıfka alınır idim, köp riyazi, diga, kimyo, ikki mazmunga aloqam, amma mazmunga aloqam bor edi, ikki mazmunga bexi aloqam yaxshi edi, inglisiga ham chunon hamma mazmunlarni ham yaxshi ko'raydim, o'qiydim. Kelajakda shifokor bo'lishni orzu qiladigan 18 yoshli Farzona qizlar uchun maktablar eshigi yopilganida 11 sinfda bo'lgan. U o'z sinfining eng yaxshi talabalaridan edi. Farzonaning aytishicha maktablarning yopiq qolayotgani qizlarning ruh ravonlariga shikast yetkazgan. Orzum shu ediki, maktabni xalos qilsam, oyandagi doktor bo'lsam, oli imorat islom keldi, maktablar bog'landi, pantun bog'landi. Biza boshqa dars o'qiy olmadik, noumid bo'ldik, oliyam umidimiz borki, maktab pantun shuru bo'lsa, oyandagi orzumizga yetishsak. Agar shuru bo'lmasa, oyandagi orzumizga yetisholmaymiz. Xudo qilsinki, shuru bo'lsin, oyanda orzumizga bizlar ham yetishaylik. Ruhiy tushkunlikka tushmaslik va oilasini moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash maqsadida hozirda Farzona mahalliy xayriya tashkiloti tomonidan yo'lga qo'yilgan ishxonada kiyim tikishni o'rganishga bel bog'lagan. Maktablar bog'lagandan nari uyga bekor qoldik. So'ra shu mana shu yerga bir korga tuzalgan ekan, do'stlarimdan birtasi adresini berdi, keldim, berga xayollikni o'rgandim. Xayollikni o'rgangandan boshqa masalan, ro'ziga ikkita kolo tiksam 200 bo'ladi, yo uyimni masrafini ham o'zimni masrafimni ham chiqara olaman, uyimga ham ko'magim yetishadi va diga uyimni ham xayolligini qila olaman shuncha ko'mak. Tolibon 2021 yil september oyida mamlakat ustidan nazorat o'rnatganidan bir oy o'tgach qizlarni o'rta maktabga borishlariga to'sqinlik qildi. Tolibon nafaqat 13 yoshli qizlarni, balki oliy bilim yurtini bitirish orzusida bo'lganlarni ham oliy bilim yurtlariga borib ta'lim olishdan man qilgandi. UNICEF ma'lumotlariga ko'ra, taqiq hozirda 1.4 million afg'on qiziga ta'sir ko'rsatgan. Veterinarlik bo'yicha o'z qishlog'ida faoliyat qilish umidida bo'lgan Vohida esa ulardan biri. Xohlaydimki bir doktor veterinar bo'lsa, o'zim bir shirkatim aloyda bo'lsa edi, man shu mo'ynaxonamda ochib, ishni qariyamga bir mo'ynaxona ochsam. Imkoniyatga yo'q edi, shuni qilib yasholta olmadim. O'sha uchun xayri noumid bo'ldim. Bexidga aslo odamda ruh ravonga ta'sir qiladi. Undan so'ra qo'yi, mana shu korgoy hayotiy bo'lmoni satiri ochildi. Man shunga kelib, shu baxshga ishni og'oz qildim va shu tarixda fe'lan ishlarim ko'p yaxshi va ishimdan roziman. Afg'onistonda qizlarning ta'lim olishi bilan bog'liq xavotirlar kuchaygani sari inson haqlari tashkilotlari xalqaro hamjamiyatdan Tolibonga o'z siyosatini o'zgartirish uchun bosimni kuchaytirishga chaqirmoqda. Tolibon esa qator muammolar, jumladan o'quv dasturining islomiy tuzumga mos bir shaklda tuzishlari bilan qizlarga ta'lim olish haqqini berishlarini bir necha bor ta'kidlagan. Qizlarning ta'lim olish taqiqlanganiga qariyb 1000 kun bo'lar ekan, Tolibonning bu siyosati hozir ham o'z kuchida qolmoqda. Bu bilan Farzona va Vohida kabi 100 minglab qizlar hali ham uyda qolishga majburlar. Bir xotin savodi bo'lsa, bir oy familni bosvot qiladi. Bir familni bosvot bo'lsa, bir qariya bosvot bo'ladi. Ayni zot bir kishvar ham bosvot bo'ladi. Bir xotinki besvot bo'lsa, ta'dob xarob bo'ladi. O'sha uchun bo'y, har xotin bo, xotin erkak shu bir familga bosvot bo'lsa, ham shuning xotin ishlab ketirsa, erkakni bir bozi bo'ladi. Maktablar shuru bo'lsa, imorat islomi shuru qilsa, maktablarda xeyli xush bo'ladigan o'zimiz oyandagi orzularimizga yetishaydigan ham do'stlarimiz yetishaydi. Imorat islomdan xohish qilamizki, dubora shuru qilsin, olsin maktabni, pantunni olsin, hamma nima orzusiga yetishsin oyandagi.